Xabarlaringiz bor yo'q, bir 10 yil bo'ldi man shu yerda akkoslik etaman. Mardim bo'ra murojaat etyapman, o'randimmi mardim? Hava shukur, ko'p yaxshi mardim. Geliyor avvalam nimalar bata mushtoylam desam ba. Nega olib keldingizmi? Nerdan sizniki? Nima aytaman? Askar baxshamazim bilgan. Ha, bir vosita bilan to'lan ekanda. O askarda qolibdi. Ha, yaxshi. Mana misollar. Hayotlik qancha marhala ekan, bildingizmi shuni? Avval. Nima nima? Avval. Avval namish? Avval o'tkarlik, makarlik. Qon qo'shashtiryapti. Baralim bu yerni. Mana yana mayda har raqamga mana horda deb mototsiklning maqsadini yana bor. Tegapdan Ilyasdan tegap. Ha, Ostona Tagob. Boshqa nima bor bu yerda? Yaxshi, Andxuygash va burdan Shamerdan mavadin Ilya. Ha. 8 yildan beri shu yerda masrufli do'kondarligim bor. Un, yog', ro'g'an, boshqa. Bir kunda qancha bo'lani kutiyor? Kunda 20 dana, 30 dana o'tcha. Bu yerdan kelib olib ketiyorlarmi yo saraga olib chiqyapsizmi? Seraga. Go'sht satyapmiz. Kiraya zatlarimiz bor. Xo'p, boshqa nima bor kiraya? Kiraya cho'ki bor, ko'rpacha bor, qalin bor, shunday zatlar bor. U mana shu yerda gaz satyapmiz, go'sht satyapmiz shu yerda. Xo'p. Bu nima? Endi mana remontlar, motor deymiz. Xo'p, bular remontlar paltada yuradi. Kunda qancha litr chiqıyor bu yerda? Kunda chiqqanda bir 5000, 10 000 litr. 5000, ko'pi 10 000 litr. Mana nima? Do'stlar, yana bir supermarketga keldik. Mana Qaramqul Chorroyin supermarketlari maqsad bo'ladi shuncha bo'lsa bizlar. Xo'p, birinchidan o'zingiz tanishtirsangiz. Men Muhammadulla asim. Muhammadulla bo'lyapti. Yaxshimi? Shukur Xudo, yaxshi. Polvonmisiz? Polvon, go'rash. Yo bizning ham paxta polvonmi? Yo go'rasham tutadi. Ha, Ko'raman.